Xo'jayin, bir oyga javob so'ramoqchi edim. Endi nimaga? Uylanib o'tirdim, uy remont qilishim kerak edi. Mayli, nima ham deymiz, tabriklayman. Rahmat. Spalni ham bitib qoldi mana. Lekin qiynalib ketdim mana. Nimaga ustalar ishlatmadingiz o'zi? Ustini tushirsam to'g'onak pul qatta olaman. Salom kutasam desa. Bollivud zal qilmoqchiman. O'zi arzimagan ish bor. Rom bilan turman, klassika qorishimizga kerak. Patologik natijani tortamiz, devorlarni yaxshilab shukur qilamiz-da, aboy tortaveramiz. Keyin polni bitta chiqib, klassikalar olsak bo'l. Hammasi bir haftadami? Ha, 4 ta dona xonadagi. Ishdagi qarash orasida, to'g'ri. Ha. Buni nima bo'ldi? Qara, 3 kun qopdi to'yingi bir pasda. Ha, u hamma joy tayyor. Mana to'qlab ko'klab tozalab olsam bo'ldi, qara. Bir pasda bitadi, azgina qop. Sinfdoshlaringdan 3 kishini chaqirsang yetadi. Bittasi ham qarashgan kelmadi. To'yinani ham tezroq yig'ishim kerak. Nima deb o'z bolalar? Hali gap chiqmadi. Ha? Gel! To'yingi uchun sizga taxtim. Ertaga kartaj payzini o'zim olib beraman. Qara, to'yingi 5-6 soat qoldi. Mana kraska quyursin. Mana shu bitta darvoza qoldi. Mana shuni bo'yab olay. Ertaga to'yim. Yo'q, bola, endi menga qarab tura olasiz. Qo'lingizdan o'g'il astini to'g'rilab bering.